Oyimda yana bir obyekt boshladik bugun. Bu obyektimiz uzunligi salkam 4,5 metr. 4 стена, keyin fundamentini karkas bloki, hamma oxiring sifatlatib, mana karkasini ham ko'rsatishim mumkin, ko'rsatib bering. Güzel o'xshayapsiz. Keyin akshayapsizlar, ozgina akshayani ham qo'yadi. Xudo xohlasa. O'z karkasdan to'qidi. Endi hozir quyish jarayoni bo'lib turibdi. Deskanani o'yina tuzib qo'yibmiz, xudo xohlasa. Shu bilan yatib, burchakka poyi qo'yib, banda 5-6 santi burchakka poyini qo'yib qo'yibmiz. Bu yerlar burchakka bo'ladi ekan. Xullas do'stlar, ko'rib boraverasizlar. Xudo xohlasa yana do'ydi, облицовка dan молочный цвет bilan и sariq цвет. Sariq klientimiz Alisher shu цвет ni tanladi. Shokoladni o'rnina bu цвет ni o'rnadan bo'ldik. Xullas, shokolad цвет yoqmaydi ekan Alisher Rahmon, shunga bu цвет ni ko'rsatdi. Shu цвет da urinmadi. Xudo xohlasa shu цвет bilan sarimtiroq цвет bilan kombinatsiya bo'ladi. Ko'rib qolaverasizlar, королевский uzunga 80 santilik mangalimiz 80 emas, 85 santilik, 85 bo'ladi. O'tamadan yeri. Xullas, barakali bo'lib chiqadi. Orzulari. Yerimizga kelgan bo'lsak, рабочий stoli bo'ladi и мойка bo'ladi. Yanımızda shu 15 var, qozonda bir где-то bir 30 santimetr shunday рабочий stol qoladi. Xullas, ko'rib tomosha qilib boraverasizlar. Xudo xohlasa, vaziyatimizdan boshladik. Kimda kim agar uyingizda shunday летний кухня, qozon o'choq qurdiracak bo'lsangizlar, bemalol murojaat etaverasizlar do'stlar. O'zingiz musofirda bo'lsangizlar ham chiroylatib, sifatlatib qilib beramiz do'stlar. Alisher og'amiz ham Qozog'istonda yuribdi. O'zi Qozog'istonda yuribdi, uyning egasi shu YouTube'da ko'rib, aytib, bizlar shu telefonda gaplashib, WhatsApp orqali gaplashib, заказ berdik, uyga kelib. Xudo xohlasa ishni boshladik. Esa do'stlar, tomosha qilib boringlar. Xudo xohlasa kunda video chiqarib boramiz, ko'rib boraverasizlar. Kimda kim agar qurdirajak bo'lsa, shu ekranda telefon nomerlarimiz yozilib turadi. Murojaat etaverasizlar. WhatsApp, Telegram, Imo shu nomerda ochilgan. Telefonlashib, uylaringizni borib, obyektni ko'rib, gaplashib, uylaringizni shuni chiroyli obyektlarni, mangallarni, qozonlarni qurib berishingiz mumkin. Asa do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangdan boshlab, Xudo xohlasa ishlarni ko'rsatib boramiz. Kalish ko'rish jarayonlarini. Kuch quvvat hammaga. Xo'sh, aziz obunachilar, Xudo xohlasa yana ko'rib turganlaringizdek obyektimizni teyin ham taxlab oldik, quydik. Hamma yerini чистить etib, bina taxlashtirib, заготовка etib. Bu endi ertang turadi bir kun. Shunda endi qatishi kerak, o'zingiz bilasizlar. Ana Xudo xohlasa qatgandan keyin asta sekin ish jarayonini ko'rsatib boramiz. Короче, ko'rib boshlaymiz. Облицовка larni Xudo xohlasa ko'rib boraverasizlar. Shu dik o'rtadan mangal chiqib ketadi Xudo xohlasa. Sizlar bizlardan uzoqlashmay tomosha etaveringlar. Hammasini birinchi chetdan ko'rsatib, tanishtirib boramiz do'stlar. Kanalimizga obuna bo'lish yoddan chiqmasin, videomizga like bosish yoddan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.